Nivea qora va oq 72 soat himoya. Iz, dog', ter, hid va teri bezovtaligiga qarshi. Nivea qora va oq. Nivea teri uchun. Minecraft. Lekin nima chizsam ham qo'limda paydo bo'ladi. Bugungi Minecraftda men xohlagan narsamni chiza olaman va ularning hammasi haqiqatga aylanadi. Nima chizishimdan qat'iy nazar. Lekin shunchaki ajdarni o'ldirish o'rniga mana buni chizsakchi? Buni bilishning yagona yo'li bor. Videoni oxirigacha ko'rish va yana kanalga obuna bo'lishni ham unutmang. Axir biz O'zbekistondagi birinchi million obunachili Minecraft kanal bo'lishimiz kerak. 70% odamlar obunasiz ko'rishini hisobga olsak, bu sizlar uchun muammo bo'lmaydi. O'tgan safar ham mana shu avanpostda paydo bo'lganligi esingda bo'lsa. Ha, to'g'ri, bu avampost bizni ta'qib qilyapti. Shuning uchun ham o'tgan safargidek birinchisiga avanpostni yo'q qiladigan narsa chizishimiz kerak. O, ana bu yerda sandiq ko'ryapman, tushamiz. Reyderlar tepadan hujumni aniq kutishmayapti. Va, kutishyapti ekan, bo'lyapti. Bu yaramaslar endi bizning oldimizga chiqisha olmaydi. Ajoyib. Endi mana bu daraxtni cho'psak ancha osonroq bo'ladi. O, sandiqda esa qandaydir xarita bor. Bu nimaniki bo'lishi mumkin? Ye, yana qanaqa xarita? Men ochganda yo'q edi-ku. Nega men sandiqni ochsam umuman boshqa narsalar? Bilmadim nega, rostdan ham nega bunday bo'lishi mumkin? Qara, menga daraja idishchasi bor ekan. Bilasanmi nima? Bilasanmi nima? Nima? Menimcha birinchi san'at asarini chizish vaqti yetib kelganga o'xshaydi. Shu o'zi nimani kutyapmiz bu yerdan beri hayronman. Tezlashsang bo'lmaydi, pachoq. Hozir chizib tashlayman-da, blasterga nima deysan mana shu reyderlarni qal'asini parchalash uchun. Yaxshi o'yin, lekin seni blastering paypoqqa o'xshab qoladi. E, bo'ldi, ovozingni o'chirib tur. Hozir senga ko'rsataman blaster qanaqa bo'lishini. Mana qanaqa bo'ladi blaster. Mayli, o'zi oyoqdan zax o'tayotgandi. Paypoqqa ham qarshi emasman. Paypoqmish. 3 gacha sanab inventarni ochamiz. 3. Wow, mana blaster. Aytganimdek blaster hech qanaqa paypoq emas. Qara, bir xil emasmi men chizganim bilan? Ye, paypoq bu. Robotlarniki. Mayli, shunaqa bo'la qolsin, lekin hozir ko'rasan bu robotlarni paypog'i nimalarga qodir ekanligini. Senichi paypoq mana bunday qila oladimi? Zamonaviy paypoq bu. Robotlarniki. Yo'q, bu blaster 5600 bo'ladi. Tushunding? Parchalaymiz hamma yerni. Mana sanlarga. Avampostinglar ham hozir yer yuzidan surilib ketadi. Ha, bu supurgimidi? Yo'q. Nima bo'lsa ham blaster emas-da. O, bu yerda rangini ham o'zgartirsa bo'lar ekan. Paypoqnimi? Asab to'lalarim kam qolganini his qilyapman. O, buni ham ishlash masofasi bor ekan, la'nati. U o'marib keldi. Ming afsus, bu blaster jon olmas ekan. Ha, mayli, bundan ham zo'rrog'ini chizamiz hali. Sen esa Reyder o'sha yerda o'tira qol, maylimi? Bu paypoq judayam chiroyli parchalar ekan. Qara, ulu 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 bo'lyapti. Agar bu yerda yuraversak, ajdar o'z-o'zidan mag'lub bo'lmaydi. E, nega kirkayasan, menga kerak emas u. U chuqurligini pastda ko'p mana maxluqlar bo'lsa kerak. Tushmaymizmi? Aqldan o'zdingmi? Hech narsamiz yo'q-ku, ular bizni.